Kikoni 04 оттенка si. Rangini qaranglar, asalligini, qizlar. Qaranglar. Vau. Hidini прям shokolad hidi kelyapti. Давайте. Mana bunisini ko'rsataman. Bu без блеск. Vau. Qizlar. Ko'rishimi? Mana bunisini qaranglar. Bunisi вообще блестящий bo'lsa kerak, labbi katta ko'rsatadigan. Розовый ekan оттенка si. Розовый прям. Hidini, vau. Yeb qo'ygingiz kelyapti. Mana bunisini, manimcha, ko'rsatdim buni? Ko'rsatdimmi? Yo'q. Anu 05, mana bunisi 04 ekan. Bu sal ochiqroq bo'ladi, manimcha, mana bu цвет dan. Да, ochiqroq bo'lar ekan, lekin rangi вообще chiroyli. Mana bular bo'lsa, qizlarjonlar, mana bundan sutli hidi keladi. Qanaqadir boshqacha, anu, nima deydi? Mana, lekin rangi oq bo'ladi. И, кстати,